Viva! Kadirli dostlar, reportajımızını devam ettiramız. Yana bir bor assalomu alaykum deb qolamiz. Ajoyib boks kechasi, yorqin janglarni kuzatishda birgalikda albatta davom etamiz. Zakonni spetsialni Петр 18-18, rost 72 см, vest 66 kg, рота. Тренер Эльдар Арапаев. Он кандидат мастера спорта по боксу, представляющий спортивный клуб Империя Кыргызстан. Лош! Эльзарбек Гладиатор Самир Бекула. Эльзарбек Замирбек, Кыргызстан. 66 кг мич бурган. 7 см вес 66 кг рота. Тренер Фируз Юлдашев. Он мастер спорта по боксу и чемпион организации Время легенд Россия профрекер. Уштачай. Uning raqibi ko'p kuzatganmiz. Asrorbek Rakimov, Ferozbek Yo'ldoshev shogirdi Farg'ona viloyatidan. Yo'ldoshimiz omad tilaymiz. Keskin bokschilardan biri, o'ziga xos xarakter egasi ham hisoblanadi. Ruhan hozir raqibiga zarba berishga harakat qilyapti. Mana shu nigohlar to'qnashuvida va 6 raund deb belgilangan jang boshlandi. Oh, qani kutib olyapti Qirg'iziston vakili hozir. Yo'q bo'lish kerak. O'ng qo'l cross, chap qo'l yon taraflama zarba, yana chap qo'l yon taraflama zarba. Va hozir kapas tushib ketdi Qirg'iziston vakilining. Buni shturmga tayyor emasdek tuyuldi. Chap qo'l yon taraflama zarba, ajoyib tarzda chap bergan qoldi. Boldinga qarab bo'layapti. Tinimsiz zarbalar. O'ng qo'l to'g'ridan yo'llangan, lekin menimcha ko'krak qismiga tekkan va shu sababdan ham referi bu vaziyatda nokdaun sifatida qayd etmadi holatni. Chap qo'l cross. Yana chap qo'l. Oldinga tashlandi. Tinimsiz shturm. O'ng qo'l chap qo'l ortidan zarbalar. Yana
himoya ketib orqadan juda yaxshi Rahimovda. O'zi Rahimovlarda yomon himoya bo'lmaydi. Oh, qo'llar ustidan og'iz zarba o'tkazib yubordi hozir Qirg'iziston vakili. Hisob ochadigan payt keldi. Chuqur himoyaga o'tib ketdi, ammo mana bunda javob beryapti-yu. Hisob ochildi. Hisob ochildi qadrli do'stlar. Birinchi raundning o'zida og'ir nokdaun, qani nokaut emas, nokdaun. Ammo jang davom etyapti, Qirg'iziston vakili. Jab. O'ng qo'l cross, chap qo'l, o'ng qo'l, chap qo'l yondiraflama zarba, o'ng qo'l, chap, o'q qorin qismiga juda kuchli zarba. Cross yana bitta, yana chap qo'l. Tengma teng jang olib borishga harakat qilyapti Qirg'iziston vakillar, ammo ammo Rahimov imkon bermayapti unga yana bir zarba. Jang olib borish kerak. So'nggi soniyalar o'tib boryapti. Yana chap qo'l va hisob ochildi. Hisob ochildi. Juda kuchli zarba. Asror Rahimov ijrosida. Hammasi joyida deyapti, turyapti o'rnidan. 10 soniya vaqt qoldi va o'ng qo'l cross, chap qo'l, yana chap qo'l zarba. Va menimcha sekundantlarga endi murojaat qilinadi. Bo'ldi, bo'ldi, to'xtatishdi jangni. Jangni to'xtatishdi. Jangni to'xtatishdi. Sekundantlar. Sekundantlar jangni davom ettirishdan bosh tortdi va albatta shifokor tezkorlik bilan kerak. Qorin qismiga juda kuchli zarba qabul qilib oldi Qirg'iziston vakili. Supervisorga aytilyapti, jang tugadi. Supervisor biroz ertaroq mana shu qarorni o'zi qabul qilgan edi. Balki referining so'zi so'nggisi hisoblanadi. Buni yaxshi bilamiz. Referi ko'rib turgan edi, ammo bu professional boks va hakamlar baribir imkoniyat berish kerak. Chiroyli g'alaba. Bosim, bosim, hujum va yana hujum ortidan oxir oqibat jigar qismiga juda kuchli zarba yo'llagan holda ushbu jangni yakuniga yetkazmoqda. Asrorbek Kirakimov. И в этом поединке победу одерживает боец, представляющий спортивный клуб «Ахмат Асробек». Asrorbek Rahimovning qo'li baland ko'tarilyapti, aziz do'stlar. O'zbekiston Ahmad klubi vakili Feruzbek Yo'ldoshev shogirdi. Va uning fikrlari ham bor ekan. Biz mehnatni davom ettiramiz. Jahon chempionlik komandasi
Asrorbek Rahimov Farg'ona viloyati Yaypandan yana bir vodiyning ajoyib bokschisi bu jangda yorqin g'alabaga erishmoqda. Uning ota-onasi yaqinlari ham shu yerda ekan. E'tibor qarating, qanday shasht bilan jangni olib boryapti. Shiddat mana shu zarba jigar qismiga. Navbatdagi jangovarning ishtirokchisi Umid Xudoyberdiyev, Tojikiston.